Po'pponam, nesh pul kerak? Man senga o'zim tashib beraman. Sevaman u seni. Kim u qirchang'i? Jigar, hozir qo'raman. Qizlar bilan gaplashayotganingni adam bilsalar nimadirkanlar a? Vohima qilmang, jigarim bilan gaplashyapman. Hozir bilamizda. Qayiqcham qaysi shallaqa gapiryapti? Oh, oporim. O, menga qara, yana bir marta ukam yonida o'ralashsang, sochingni bittalab yulaman. Anakonda, shu qizni oldida sharmanda qildingiz. Bilaman. Bugun ketding meni so'ng. Sezaman. Sensiz yashash. Uf! Tuzuv bir siqilib bo'ladimi o'zi? Ha, nima bo'pti? E, tuzukroq bir qo'shiq eshitib bo'lmayapti. Ha, undan ko'ra jannat скачать qilsang bo'lmaydimi? Qara, bu ilovada ekran o'chib qolsa ham qo'shiq o'chib qolmaydi. Ilovadan chiqib ketib, kim bilandir yozsang ham pauza bo'lib qolmaydi. Eng muhimi, tekin va reklamalarsiz. App Store yoki Google Playdan скачать qilsang bo'ladi. Yosh bolaga sevishib balo bormi? O'zi farqimiz bir yosh bo'lsa. Onash, oldingda bo'lib qolsa nima qilgan bo'larding? Mahkam quchoqlagan bo'lardim. Shu bir yer yorilsa-yu, yer ichiga kirib ketsam, a? Jonim, qachon sovchilaringizni jo'natasiz? 2007 sana o'qli emasmi? 2007-yil dugonlarim hammasi erga tegib ketgan. Men sizni kutaverib qari qiz bo'lib ketdim. Ha, запал ku, bu yoqqa kel.